Qirg'izistonda prezident saylovida amaldagi prezident partiyasi vakili, sobiq bosh vazir Sooronbay Jeenbekov g'alaba qozondi. Bu haqida Qirg'iziston saylov idorasi rahbari Nurjan Shayldabekova 97% byulletenlar ko'rib chiqilganidan so'ng ma'lum qildi. Mamlakatda 3 million 26 ming kishi ovoz berish huquqiga ega bo'lib, ularning 56% ovoz berdi. Sooronbay Jeenbekov dastlabki ma'lumotlarga ko'ra qariyb 55% ovoz oldi. Uning asosiy raqibi Omurbek Babanov esa 33% ovoz to'pladi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Sooronbay Jeenbekovni Qirg'iziston Respublikasi prezidenti lavozimiga saylagani bilan tabrikladi. Sizning g'alabangiz chuqur tuzilmaviy islohotlar va mamlakatdagi o'zgarishlar. Aholi farovonligini yanada oshirish, jamiyatda tinchlik, barqarorlik va totuvlikni ta'minlash. Shuningdek, xalqaro maydonda mamlakat nufuzini mustahkamlashga qaratilgan reja va dasturlaringizning qardosh Qirg'iziston xalqi tomonidan keng qo'llab-quvvatlanishidan dalolat beradi, deya ta'kidlanadi O'zbekiston rahbari maktubida. O'zbekiston prezidenti Sooronbay Jeenbekovga mustahkam sog'lik va yangi mas'uliyatli davlat faoliyatida muvaffaqiyatlar, Qirg'iziston xalqiga esa tinchlik va farovonlik tilagan.